Assalomu alaykum hafta bozor obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Komentariyada ko'plab Lada ishqibozlari kanalimiz obunachilari Namanganga boring, Ladalarni chiqaring, narxnavolarni yangilab qo'ying deganlarga xudo xolisa bugun biz Namanganga kelganmiz. Mana o'sha Namanganda o'sha mashhur Lada Navis, asosiy Ladalar mana shu yerda sotiladi. Mana shu yo'lda, tepa yuqori qismda sotiladi. Syomkamizni boshladik. Mana ertalabdan saharlab Bomdoddan kelib yurga chiqib kelgandik. Mana xudo xolisa hali mashinani egalari ham kelmasdan kelganmiz. Ko'rasizlar, ko'pgina Ladalar hali ochilmagan usti, egalari kelmagan. Biz hozir egalari borini syomka qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana shu ko'rib turgan mashinalar 2019-yil ishlab chiqarilgan ekan. Brusakis robot korobka, Lada Vesta sedan bu. Sedan Cross. Bunga mana bunaqa diskalar qo'yilgan ekan, e'tibor berasiz, diska balonlariga. Razmerini ham aytib qo'ying deganlarga, razmeri 215 ga 50 17 razmerlik diska balon qo'yilgan ekan. Mashinaning probegi do'stlar 72557 km yurgan. Ko'rishingiz mumkin. Chexol taqib qo'yishgan, yaxshi chexol taqilgan, qimmat chexol, yopta ochig'i. Robot korobka, gazomat 4-chi pokoleniya emulyatori yonib turibdi mashinada. Linoleumlari bor ekan. Ko'rishingiz mumkin. Orqa taraflar. Evali devorga o'xshatadigan u. E'tibor bering, sarasa reklama qilib yotishdi-yu. O'zlarining sexi bormi yo? Hop, gaz, metan, 4-chi pokoleniya. Krasiya sarqa boshlab buni. Top toza. Narxi necha pul? 13 deymiz. 13 ming so'rayapsiz. Kelishlardan joy bor. Kelishlardan joy. 90 tali mi gazingiz? 90 tali bo'lsa kerak, yo'q, 100 90 tali. Bu 18 motor, yor idimi ozmoz, dalikka qilasmi yo'qdan yoqqacha? Yo'q. Robot korobkadachi muammo bormi yo'qmi? Yo'q. Telefon raqamingizni bering. 33lik. 33lik. 663. 888. 88 93. 88 93. Telefonlashib kela olasizlar. Chinchiligisi boshlig'i bu? Bu X-Ray'imiz 2019-yilda ishlab chiqdi. 19-yilda ishlab chiqargan, probegi qancha buni? 47000. 47000 yurgan, tozami? Toza. Toza, benzinda? Yo'q, gaz ham bor. Gazi ham bor. Metan gazi ham bor ekan. Kraskasi toza. Mexanika korobka. Hop. 47246 km yurgan. X-Ray Cross 4-chi pokoleniya gazlari bor ekan. To'rtta yumshoq balon qo'yilgan. To'rtta yumshoq balon qo'yilgan. Mana orqadan ko'rinishi mashinani. Xullas chiroyli holatda turibdi. Gazlari bor mashinani. Hozir yangi orqasidan ochib ko'ramiz. Mashinani ko'raylik. 90 tali metan. Kraskasini toza deyapti egalari. Hozir narxini bilamiz mana shu mashinani. Aka, narxi necha pul buni? Narxi 13,5 ming deydi, kelishtiramiz. 13,5 kelishadigan joyi bor. Telefon raqamingizni ayting. 90-lik. 219. 05 52. Telefonlashib kela olasiz hozir yaqindagilar. Xarajat yo'q mashinada, motor haqida yaxshimi? Bemalol, hammasi joyida. Navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz Lada Vesta Sedan Cross. Bundan oldin X-Ray ko'rsatgandim, bu Sedan Cross. 21-yil ishlab chiqarilgan mashinaning probegi qancha oldi? Ha. Narximi? Probegi qancha bo'ldi? Probegi 47000. 47000 variator. Uzr, 74000 bu. Ha, 74000, 74000 yurgan ekan. Variator ekan, sedan. Ha, variator. Sedanni variator. Jo'pro. Aha. Gazli o'rnatilgan. Gazi bor. Metan gaz. Narxi necha pul? 14,5 ming. 14,5 kelishadigan joy bor. 14,5 kelishiladi, variator ekan bu ham. Xo'p, Sedan Cross. Salon. Variator. 4-chi pokoleniya gaz. Ana. Orqadan ko'rinishi mashinaning. Oh, masalar yer. Kraskasi bor deyapti bu mashinaning kapotida. Kapotining uchida kraskasi bor. Bu boshliq kraskasi qayerda edi buni? Bu kraskasi kapotida bor. Mash kapotida. Qolgan joy tozami? Toza. Narxi necha pul? Narxi 14,5 ming. Nomeringizni ayting. 90lik. 90lik. 219. 219. 05. 05. 52. 52. Telefonlashib kela olasiz hozir yaqindagilar.
Qaysi yangisi? Mana sotildi, ma'lumotini aytib qo'yamiz. Bu 21 midi? 21 da sotildi. Buning kraskasi bor edi ekan. 15 yarimga sotildimi? Ha. 15 yarimga sotildi. Kraskasi kapotida bor edi ekan. Ha. Oldilar, o'zgartirilgan ekan da buni. Shu kapot kraskasini oldi yo'lda. Bu qizili qanaqa bu? 2020 yil oxirisi, 2021. 20 ga 21. Kraska Enjoy Pro. Toza Enjoy Pro. Narxi nech pul? 1.6 Nissan variator. 16 ming deyamiz, kechada Enjoy bo'ldi. 4 ta balonlar yangi, gaz balonlar yangi. 16 ming kelishiladi. 4 ta balon yangi, kraska toza deyilyapti. Hop. 20 ming. Android monitor, ko'rishingiz mumkin. 20 ming probeyda 4-3 paketlini metan gazlari bor, kraska toza. Salonda da keltirilgan deb yozishdi. Mana metan gaz bilan jihozlangan mashina, 4-chi pokoleniya. Xo'p, narxi nech pul edi buni boshliq? 16 ming deyamiz. 16 ming kelishiladi. Nomeringizni qaytarib qo'yaylik. 90li 219 0552. Telefonlashib kelaverasiz ish bozori bo'lsa agar. Namangan mashina bozoridan sizlarga ko'rsatadigan navbatdagi Lada'larimiz Lada X-Ray Cross. Nechinchi yilgiz hoja aka bu? 21. 21-chi yilgi mashina. Mexanikam variatormi? Mexanik. Mexanika. Yurgani qancha bo'ldi? 59 ming yurgan mashina, balonlari yumshoq balon ekan. Kraskasi qanaqa buni? Toza, metan gazi bor. Ko'rib turganingizdek 4-chi pokoleniya 56 ming kilometr yurgan ekan. Ayvolar. 56 ming. 56 ming yurgan. Kraskasi toza. 4-chi pokoleniya gazlari bor. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu yo'llari. Ochiqki bu narxi nech pul endi? 14800. 14800 kelishiladigan joyi bor. Albatta. Telefon raqam bering. 90li 218 24 04. Telefonlash kelaverasiz ish bozori bo'lsa agar. Bu 21-chi yilgisi edi. Bunisi nechchi ochiq aka? 20. Bu 20. Bu ham mexanikami? Variator ekan bunisi. Bunisi mexanik edi, bunisi 1.6 motor, variator korobka. Yurgani qancha bo'ldi buni? 108 ming yurgan. Benzinmi yo gazi bormi? Propan gazi bor, 4-chi paketda. 4-chi paketda propan gazi bor. Kraskasi qayerda buni? Kraskasi ketmasi ham yo'q. Toza. Toza. 100 qancha yurdingiz? 108 ming. 108 ming yurgan mashina. Variator. Ha, salonni ko'ramiz mana shu mashinani. Xo'p, mana variatori. 100 yurgani 95. Hozir ezish kerak ekan, tablosini o'zgartirmadi. 108 ming deyapti ekanlar. Tablosi lekin boshqa sifrni ko'rsatyapti. Xulosa menyuda juda ham ko'p sifr, juda ham ko'p ma'lumotni beradi bu mashina. Gazi propan bu mashinada. Boshqa o'tib ketyapti. Balonlar yangi holatda ekan. Buni narxi necha bo'ladi aka? 15 ming. 15 ming kelishiladi. Telefon raqam bering. 99 li. 91 ligini beramiz aka. 366 75 50 7. Telefonlashib kelaverasiz ish bozori bo'lsa agar. Keyingilarni ko'rsatamiz biz. Hoja aka buni yili nechchi? 19 mexanikasi ekan. Bu mexanik ekan, 19-yil ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha bo'ldi buni? 58 ming. 58 ming yurgan. Metan gazi bor. Metan gazi bor. Kraska toza. Narxi nechchi bu? 13800. Kelishiladigan joyi bor-a? Telefon raqamingizni qaytarib qo'yaylik. 90li 218 24 04. Telefonlashib kelaverasizlar. Hop, 58 ming yurgan. Kraskasi toza deyildi, metan gazi bor, ruli qizidiganidan ekan. Hop, mexanika korobkaga o'tirganlar 4-chi pokoleniya metan gaz, kraska toza. Narxini aytib o'tdik video avvalidan. Bu X-Ray Cross'ida, bu yoqda Choco rangda Lada Vesta S-Cross ham turibdi.
Hoca ki bunun yılı kanaka? 19. 74 mi yürüyen? Bu Rob. Bu Rob. 8 motor. Robot ki Rob ki. Metan gazı var. Kiraske kanaka dediniz? Kiraske tozda. Nakı ne çıkıyor bunun robotta? 13 yarım kelişilerde. Bu yama şun gayet ki rakamımızda telefon kolu arasında bitti adamlarda. Plus da Lada boyunca. Lada'larını Özbekistan boyunca. Şu sana oluyor. 4-5 adam şuğullanadı. Gazı 4-3 paketindeyken robot ki Rob ki. Ve biyoğları. Metan gaz. Bir bu rakamlarını atıp öttük. İşte bu zararı alakalı geçiyor orası da. Namangan'dan nabatte korset adıyan ladalarımız dostlar. Biyoğda Lada X-Ray Cross, Lada Vesta. Herhalden tırttı. X-Ray Cross'ta yeli ne için başlık? 19-16 mi yürgen? Prestige mekanik mi bu? Mekanik. Zavaskı. Uzgartırış kırtılır mı ya? Kirasya kanaka? Top toza. Narkçı. 14.000 kamı bor kelişiler. Telefon rakamı ayetin? 93'lü. 700-0071. Telefonla aşık böyle uğraşlar. Bu X-Ray Cross'a da. Zavaskı halatı uzgartırış kırtılmadı diye ayet böyle şey yapıyorlar. Buna hazır silahı. Salon yani yengil kursatı koyalımız. 16.367 km yürüyenken mekanik X-Ray Cross. Benzin halatta. Hani bir olan görünüşü. Nahın 14.000 sonra şey yaptı. Kelişler diyeyim cahı var. X-Ray Cross. Bir o da Vesta SV Cross hem var. Bunu yılı kanaka? 21 pasport. 21 pasport. Yürüyene kiraskası kanaka? Toza. Demek bunu narxini aytib o'tdik. Bu ham shunaqa. Buni qorasi 18 ming so'ralib yapti. Bunda nima qanaqa holatda 10 ming yurgan ekan bu. Salomlar. Orqadan ko'rinishi mana. Bugün 18.000 soruları yaptı. Bundan hem bitti çıkar geldim. Özüm abzor kıyandım. SS'yle. Üşenden ekeyim bu ya. Hop. Demek nahlarını ayıtıp öttük. 18.000 gelişilerdi. Bunu ise 16.000 ayıtıldı. Hop. Telefon rakamımızı kaytar koyun. 93.700 0071. Telefonla açıp geliyor orası. Namangan moshina bozoridan navbatdagi ko'rsatadigan moshinamiz 2019-yil ishlab chiqargan Lada Vesta SV Cross. Balonlari yangi balon ekan, archa balondan ekan. Mexanika 18 mexanikami? 18 mexanika. 18 mexanika. Probeg qancha bo'ldi? 128 ming. 128 ming kilometr yurgan moshina. 2019-yil ishlab chiqarilgan. Kraskalari qanaqa aka buni? Kraska toza. Gaz pazı var mı? Gaz yok, benzin. Benzindeyken maşında. Oo, orkada. Kereli nasaları. Burası benzinde 2019. Kraske toza, brüyüzü. 28 yürgen maşında. Narkın ne çıkıyor buna ki? 12.800 kemi var. 12.800 kemi var, kelişiler. Kelişiler, 70 yıkı gencayi ne yoksa bir oranımız, 3-4 oranımız. Ne kuleye sallıyor. Ben kemi bir oranımız. Telefon rakamınızı ayetin? 90'lı. 700. 50-00. Telefonla aç bile orası aç. Evet, numarız var. Bugün şu an mesela. 94'lü. 989. 57-00. Zade satanda ekran ekelerimiz bu sayın. Doğru hakkını orası, etli orası. Allah'a çıkıyor orası. Lada ishki bozoriga sotuvda 22-yil ishlab chiqarilgan Lada Vesta SV Cross variator 1.6 Nissan motor variator korobka. Buni obzorni ham qilgandik. O'sha mashinamiz hozir
arzonlashtirilgan narxda do'stlar. Naqd sanayman degan insonlar bo'lsa, arzonroq qilib kelishtirib beriladi. Balonlari 4 ta yangi yumshoq balon qo'yilgan, kraskasi toza. Lada Vesta SV Cross'dan ichida eng oxirgi paysi 6-paysi Enjoy Pro. Kraskasi toza, 28 ming yurgan. 28 ming probega 4 ta o'yin elektron bakovlar qaytadi. 28 ming yurgan rullari qiziydi. Cruise control, climat kontroli bor. O'sha yerdan xohlagan gradusga qo'yib olasiz. Zimli rejimlari bor, oynalari, o'rindiqlari, barcha o'rindiqlari qiziydi orqalari bilan birgalikda. O'sha variator, Nissan motor, ham mexanika ham avtomat bo'ladi. Oynalari qiziydi. Shomda avtomatik chiroqlarini o'zi yoqadi. Kechqurun qorong'ida avtomatik chiroqlarini yoqadi va yomg'ir yog'sa avtomatik oynalarini o'zi tozalaydi mashina. Mana orqalari, orqa qatori ham qiziydi. Baland amper beradigan zaryadchi bor orqada. Yuzi bu port bor. Oyoqda rezina poliklari. Plus mashina yangidek idealni chiroyli holatda. Benzinda, gaz pas qo'yilmagan. Sensorning datchiklari, zadni vid kameralari, Android Alexa monitor bo'lishini bilasizlar bunda. Plus mashina yangidek holatda, chiroyli holatda. Mana shu mashinani bilasizlar, Lada'larni 6 xil pozitsiyasi bor. 6-tovi 6 xil narxda bo'ladi bu. Enjoy Pro oxirgi pozitsiyasi bo'lganligi uchun 18 ming baho qo'yilgan edi. Endi hozir mana shu mashinaga 17.5 naqd sanaydigan odam bo'lsa, 17.5 ga kelishtirib mashina berib yuboradi. Ishki bozori bo'ladigan bo'lsa, hozir telefon raqamlarini ko'rsataman. Mana shu 99 kod bilan 692 18 kreditda. Ishki bozori bo'lsa agar telefonlashib kelaverasizlar. Shunaqa yangidek oxirgi pozitsiyasini barcha funksiyalari boridan olib minaman deganlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Mashinani ko'pchilik Lada qanaqa ekan olib minsam bo'ladimi? Cobalt'dan keyin, Gentra'dan keyin, Gentra'dan uni olib minsam bo'ladimi deganlarga Gentra'dan ancha aqlli mashina. Funksiyasi juda ham ko'p. Mashina Andijon shahrida turibdi. Agar Andijonliklar yaqin o'rtadagilar bo'ladigan bo'lsa, mashinangizni bir minib ko'ray, qanaqa ekan, yo'qsa keyin sanayman pulini, keyin kelishamiz deganlarga ham bemalol aloqaga chiqarasizlar. Ladishki bozoriga do'stlar, navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz uydan, mahalladan siyomga qilinyapti, bozorga chiqmagan, bozordan emas. 2019 yil ishlab chiqarilgan Lada Vesta SV Cross. Probeg qancha buni? Aka, buni yurgani 105 ming bo'ldi. 105 ming kilometr yurgan mashina. Mexanika korobka ko'rishlaringiz mumkin. Mana. Mexanika korobka o'rindiqlar qiziydi, cruise control, multimedia sistemasi bor, oyoqtagida rezina poligi bor. И mana shu o'zini rangiga moslab, подсветка ham zavodskoy chexollari o'ziga mos подсвет. Uni benzinda dedingiz-a, smolaga. Mashina benzinda ekan do'stlar. Yon ko'rinadi. Xullas oyog'i tagiga rezina poliklar tashlab qo'yilgan. Salonlari chiroyli holatda, unaqa urinib ketmagan mashina. Orqada mana ko'rinishi mashinamiz. Buni kraskasi-chi? Qanaqa kraskasi? Kraskalari ham toza, xolos-a. Kraska toza. Ham yo'q, o'zi kraskalari toza. 105 ming yurgan, kraska toza, 18 ming mexanika. 18 mexanika. Top. Balonlar ham yaxshi holatda ekan, yumshoq balon ekan. Ha, yumshoq balon qo'ydim aka, o'zimda. Narxi necha bo'ladi buni, Ismoil aka? Aka, buni yaqinroq 12 ming 800 deyapmiz. Biz kelishtirib beramiz. 12 ming 800 kelishiladigan joyi bor. Bor, bor. Variant, barter, bank so'rab qolsa nima deymiz? Bankdagi 5.5 ming puli bo'lsa, bank ichirasiz, bankni beraveramiz. Agar 7000, 8000 puli bo'ladigan bo'lsa, o'zaro kelishib variant qilib beraveramiz o'zim nomimda. Qolgan hujjat bo'ladi, natasi pul sanaydi. Naqd kelishsa, natasi pul sanaydi. Agar 11000cha puli bo'ladigan bo'lsa, 1-2 ming yetmasa, kelishib turib nomiga aformilyaniya qilib beraveramiz. Bodili odam bo'lsa, xohlasa ishonchli bo'lsa, ko'rib turib bunday odam o'zi bilan ko'rib gaplashib 10.5 ming, 11 ming puli bo'lsa, qolganini 2-3 oyda qilib bersa, nomiga aformilyaniya qilib beraveramiz. Sal bir xil odam qo'rqatdi. 10 ming, 11 ming pullardan qolgan davenisda minamanmi degan fikr bo'lishi mumkin. O'zaro bir-birimizga tilxat so'ngcha qilib, nomiga o'tkazib beraveramiz. Qiziquvchilarga telefon raqam bering endi. 90 kodi bilan 700 50 00 50 00. Ishki bozori bo'lsa agar telefonlashib kelaverasiz. So'radi. Agar xolasi O'zbekiston bo'lsa, dastlabkamiz ham bor. Agar mobodo Lada Vestasi bo'lsa yo X-Ray bo'lsa, sotmoqchi bo'lsa yo yilini yangilamoqchi bo'lsa, boshqa bo'lsa ham murojaat qilishaveradi. Xolasi kelishib narxiga olaveramiz. Xolasi yangilab ham beramiz. Shunaqa nimalarimiz ham bor. Uyda bor yana bir ikkita mashinalar. Demak, butun O'zbekiston bo'ylab dastlabka qilib
ha yetkizib berish xizmati bor. Masalan, uzoq viloyatda ko'rib yurgan bo'lsanglar yoki uzoq joydan borgan erinayotgan. Yo'q, bu yog'i uzun. Bu yog'i Xorazm, Qoraqalpoqqacha dastavka xizmati bor. Mashinani yaxshilab ko'rsatiladi. Borgandan keyin, ha, bu notarsa bo'lsa ham ko'rsatamiz. Mashinani uydan yana bitta video obzor qilib, syomkalarni ko'rsatib, nomlan, texnik pasportlarni old orqasini tashab, hammasini ko'rsatib, baraka qilamiz. Borgandan keyin uydagilar ustaga bir qator hammasini obdon ko'rsatib oladi. Keyin pul sana oladi notarsda. Ha, o'zlar sizlarga chaqirdim. Lada Vesta sedan crossmi yo? 1.6 mexanikasidan. Lada Vesta sedan o'zi ekan. Ha, 1.6 motorligidan ekan. 1.6 mexanikasi. Aha. Mana 4-chi pokoleniya gazlar ham qo'yilgan ekan. E'tibor berasizlar, gazi propan, konditsioneri, obezlari mana u yuqorida turibdi. Xullas 1.6 motor qancha yurgan aka bu? 90 ming yurgan. 90 ming yurgan mashinani yili nechchi? 18-inchi yilgi Vesta sedan. E'tibor beraxta diskalariga. Mana bir boshqacha diska. Boshdan o'z turishi ham bo'ladi. 90 ming probelik Vesta'ni mana salonini ko'ringlar. Bu qanaqa pozitsiyasi? Bu ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya bo'lgan hisobi ikkita oldi oyna elektron. Rulida multimedia sistema bo'lmaydi, lekin ikkita oldi o'rindig'i qiziydi. 1.6 kam chiqqan, 1.6 dan ishqibozlari ko'p albatta. Yog' yemaydi yonidan deganlarga. Ana shunaqa. Kraskasi qanaqa buni? Yo, absolyutin toza. Top toza. Bamperidan ham yo'q kraskasi. Narxi nech bo'l buni? Buni aka 11 mingdan tushib beramiz. 11 ming kelishiladi. Ko'pchilik nomerini ko'rsatmang deydi. 010 nomeriga generalni beriladimi? Ha, minib turib 1-2 oy desa, tanishlaringiz bo'lsa beriladi. Narx qancha endi buni? Buni 11 ming kamini qilib beramiz. 11 ming kelishiladi. Ha, 7 ming puli borlarga variant qilib ham bera olamiz, 8. 7 ming pulingiz bo'lsa, kelishilgan holatda beriladi. Telefon raqamlari 90700 endi. Ha, chiqib bozor aloqa chiqib qolasiz. Bizlar olamiz. Demak, agar o'zlarida shunaqa mashinalar bo'ladigan bo'lsa, kelishilgan holatda. O, mana buzuq holatda bo'lsa ham olib kela olamiz. Yurib evakuatorga yuboradi. Bo'laradi. Bu boshqa bo'lsa bo'ldi. Sedan edi, sedan. Bu yoqda SV Cross ham bor, universal kuzovdagi SV Cross. Chokko svetda ekan. Bu 1.8 mexanika. Mana ko'ringlar buni. 1.8 mexanika baquvatidan edi-yu, bu o'sha 1.8 baquvati. Balonlari yumshoqidan ekan, ana nima deydi? Balan, mana o'z nimasiga e'tibor berasizlar. Balan 55 lik yumshoq. Salonda nimalar bor? 4 oyli elektron, o'z nimasi, yestalarni chexoli, monitori va bu yerda ko'rishingiz mumkin mexanika korobkasi, multimedia sistemasi, rulli gazi 4-chi pokoleniya. Yurganini qancha deysiz buni? 130 ming yurgan. Bu ham 19 mi? 19 bu. 19, 130 ming yurgan. Oldin kapotni olib kelgan kraskasi bor, lekin ichiga o'tmagan, holati tiniq. Mana 90 tali metan gazi, orqa sidinasi ham, orqa qatori ham qiziydi yonidan, ha bu. Qayerda kraska bor dedingiz? Kapotining o'zida bor aka. Oldi kapotining o'zida kraska bor, qolgan joylari toza. Yaxshi bo'ldi, hozir qolgan joy. Narxi nech pul buni? Buni aka 12.5 deyapsiz. 12.5? Borana 12 ming siz kelib qolgan. 12 ming. 12 ming shtir sanasa berib yuboriladi. Dokumentini ham qilib bera olamiz arsiz. Ho, mana bonusi agar 12 ming pulingiz bo'lsa, boshqa rasxat qilmaysiz. O'sha nomingizga o'tkazish xizmati bonusiga 12 ming pulni bersangiz bo'ldi. Turdagi mashinalarimiz ham so'rab qolsa bor, ancha-muncha uydan topib beramiz. Ko'p raqam o'shami? O'sha bir xil aka. 90li 700 00 50. Ijtimoiy tarmoqlardan ham aloqaga chiqa olasizlar. Bunga ham hali mabodo oz-moz yetmay qolsa savdo qila olasizmi? Sotamiz-da 7 ming puli borga ham bera olamiz. O, 7 ming pulingiz bo'lsa, mashina sizniki, qolganini bo'lib-bo'lib to'la olasiz. Kelishgan.